olisligi bilan dunyoda chetda qolgan Myanmar bo'ylab inqilob bosh ko'tarmoqda. Myanmardan ham ko'proq ihotalanib qolgan davlat jahonda juda kam. U yerdagi mojaro ham nazardan chetda. Biz Karina ayolotida isyonchilar bilan birga jang maydonlari va o'rmonlarda bir oyni o'tkazdik. Bu yerlarda ularning urduga qarshi qo'llari baland kelmoqda. Ular harbiylarni bu hududlarning ko'p qismidan siqib chiqarishgan, ammo asosiy yo'llar mo'yinlangan va hanuzgacha qurolli kuchlar uchoqlarining nazorati ostida. Shuning uchun aylanma yo'llar orqali harakatlanishga majburmiz. Ayolotda harbiylar qo'lda qolgan oxirgi 4 qarorgohdan biri yaqinida joylashgan Xipsangdagi muxolifat joylashgan tepalik. Ularning mergani bizni bu yerdan ko'ra oladimi? Mergan bu yerni ko'ra oladi. Ular hozir menga qarata o'q otishni va roket hujumini boshlashadi. Isyonchilar pag'on bilan kelishdi. Quyida joylashgan harbiy qismdagi askarlar uchun taslim bo'lish imkoniyati. Biz hali boshla olmaymiz. Biz allaqachon ovoz kuchaytiruvchi karnay tayyorlab qo'yganmiz. Lekin bu ham mushkil emas. Tez orada boshlaymiz. Naim Yozin qurolli kuchlarda 12 yil xizmat qilgach, qarshilik harakatiga o'tdi. U harbiylar tilida gaplasha olishini aytadi. Hozirgacha ular eshitmayotganga o'xshaydi. Pastdagi harbiy qismda hanuz 80 ta erkak bor. Otash kesin, iltimos, o't ochishni to'xtating. Men sizlarga qarshi jang qilishni xohlamayman, chunki sizlarni birodarlarim deb bilaman. Men tizimga qarshi kurashaman. Biz sizni qurshab oldik. Bu sizning oxirgi imkoniyatingiz. Halok bo'lishingizga yo'l qo'ymayman. U yerdagilar bir oy davomida o'sha joyda qolib ketishganiga qaramay, hali ham ko'p aslahaga egalar. Bu jangarlar o'z payg'omlarini jo'natishdi va javob ham olishdi. Ular bugun taslim bo'lishi ehtimoldan yiroq. Shuning uchun ular chekinishmoqda. Ba'zida dunyo bizni unutgan deb o'ylayman. Ular Ukraina va Isroilga e'tibor qaratishib, bizni esdan chiqarishdi. Bu urush o'tgan asrda ro'y berayotgandek, yaqin masofadagi janglar bo'lgani sababli qurbonlar ko'p. Karenni milliy qurolli kuchlari saflarida ham o'limlar ko'p. Ularning rahbari Mao Po Taiki hujumlarning oldingi safida edi va natijada yaralandi. More than 350 our brother and sister already sacrificed their life. 350 dan ortiq birodarlarimiz va opa-singillarimiz hayotlarini qurbon qilishdi. 200 dan ortiq inson yaralangan. Shu bilan birga bugun ertalab ko'rib turganingizdek yuzlab odamlar jangga tayyor. Bizning safimizga qo'shilib Burma ordusiga qarshi kurashishga tayyor. Ana shu bizning kuchimizdir. So those are our friends. Bu sus, ammo shiddatli urush. Shon ayolotidagi qarorgohda isyonchi guruh KNDFga qarshi amaliyot. Yon atrofimizda roketlar kelib tushmoqda. Bizda ham himoyalovchi kiyim bosh yo'q. Shuning uchun o'ta ehtiyotkorlik bilan harakat qilamiz. Oxirgi 5 daqiqada 3 roket kelib tushdi fikrimcha. Bu mojaro ne qadar jiddiy ekanligining belgisi. Anavi tomonda maslaki urdu harbiylari roket va og'ir qurollardan o't ochmoqda. Mana bu askarlar esa yollangan kishilar. Ular turli isyonchi guruhlardan tuzilgan va anchayin muvaffaqiyat bilan kurashishmoqda. Maslaki urduga qarshi chiqishmoqda. Urdu yaqinlashib kelmoqda. Mana bu kela daraxtlari ortidagi o'tlar ostida urdu askarlari emaklab yaqinlashishmoqda. Uning aytishicha hozir xavfsiz emas. Ortga qaytganimiz ma'qulroq. Keyinchalik qaror olib yana qaytib kelishimiz mumkin. Tezroq ketaylik bo'lmasa. Isyonchilar pinhona hujumlarga o'rganib qolishgan, lekin bu galgisi o'ta kutilmagan.
Ko'rinishicha biz bu yerga kelayotgan vaqtimiz harbiylar mutarlarimizni payqab qolishgan. Balkim ular bu yerda biz kelishimizdan avval mashq qilayotgan bo'lishgan. Komandonning aytishicha bu yer xavfsiz emas va ortga qaytib jabhaning ikkinchi chizig'iga o'tishimiz kerak. Umidki urdu qurollari u yerga yetib bormaydi. Shundoqqina o'ngimizga roket kelib tushdi. Ularning hujumlari bizning mutarlarimizga tobora yaqinlashmoqda. Yana bir roket ortimizda portladi. Filip iloji boricha tezroq hayda. Ular yo'lni nishonga olishayotgan ko'rinadi. Ularning mutarlari yo'lga chiqmadimikan? Ortimizda yana roketlar portlayapti. Bu yerdan juda tez ketishimiz kerak edi. Dronlari bor ekan. Bu juda xavfli. Ularning dronlari hozir ortimizdan kelyapti. Hujumlarni amalga oshirish va qarorgohlarni nishonga olish uchun sizlarda yetarli qurol aslaha yo'q. Mamlakat harbiy rahbariyati esa hamma narsaga ega. Ularga qarshi qanday tura olasizlar? Ularda uchoqlar, og'ir qurollar, roketlar bor. We do have enough heart. Bizda ulkan qalb bor, axloq va insonlik bor. Ana shular bilan ularni yengamiz. Qo'limizda yetarli aslaha bo'lmasa ham, ana shu qalblarimiz bilan yengamiz. Not enough, but this is enough. Hozirda ularning saflariga rekord sondagi ko'ngillilar qo'shilgan. Ularning saflari har qachongidan mustahkam va g'alabalari har qachongidan ham ulkan. Saylov jarayoni ularga ish bermadi. Tinch namoyishlari kuch bilan bostirildi. Mana endi ular urduga qarshi kurashishmoqda. Myanmar inqilobchilari olg'a qadam tashlashmoqda.